Assalomu alaykum hammaga, hammaga xayrli kun, hammalarga Navruz muborak bo'lsin bizning oilamizdan. Nomidan ham hammalarga Happy Navruz! Mana to'plan kiyib chiroyli qiz bo'lvaldik, hammamiz avjidamiz. Semon ham avjida. Ovqatlanib boshladik, sho'rvalardan boshladik. Hozir oshlanib o'tamiz. Kamola, ana bu Dilnoza, bo'lim Temur, chiroyli biz hammamiz. Hamma o'zi bilan o'ra. Kimdir keldi. Voy assalomu alaykum. Voy rahmat bular uchun. Rahmat, assalomu alaykum. Voy, kelin g'ash. Sizlarni. Tushurmasdan, kuydirmasdan odamlarni. Chamasi bo'l, cho'nez uchun ham. Tahrabiy. Rahmat, kelin. Hammasi tayyor bo'ladi. Hozir ovqatlanamiz. Bugun nastroyingiz zo'r, hammaga sog'lik ulashdi. Rahmat, Timur. Bir xillarda zo'r. O'ralgan bir xillarda zo'r, o'ralgan bir xillarda yarim mana, yarim. Umuman bir xillik umuman yetmadi qog'oz. Oh, and I have also this one. Mana bunisi Yangi otam shu tunni zuhlarga kuylatindan